Bemorimiz Mamatqulov Umid aka kelganlarida ahvoli yaxshi emas edi. Gepatit B, D virusi aniqlangan. Hozirda ahvollari ancha yaxshi. Mana o'zlaridan so'raymiz hozir, gapirib beradilar. Umid aka, gapirib bering. Birinchi kelganda ahvolingiz qanaqa edi? Hozir qanaqa? Birinchi marta men o'tgan yili noyabr oyida juda ahvolim yaxshi holatda kelmadim. Oyoq qo'llarim shishgan, holsiz, ranglarim sarg'ayib qolib kelgan edim. 10 kun kelganimda analizlar olishdi mendan, tekshirishdi. Fibroskanim o'shanda 75 ga ekan, juda baland ekan. Keyin 10 kun yotib davolash kurslarini oldim. Olganimdan keyin qaytishimda fibroskanim 59 ga tushdi. Sarg'ayishlar ketdi, ko'zlarim nima qilib, ishtaham yaxshilandi. Oyoq qo'limdagi shishlar qaytdi hammasi. O'zimda qoniqarli yaxshi qilib ketdim. Undan keyin 3 oydan keyin fevral oyida, shu yil 26-yil fevral oyida kelib, yana 10 kun yotdim. Unda ancha tetik bo'ldim, Xudoga shukr. Ancha o'zimga kelib, tetik bo'lib, davolash kurslarini to'liq o'tab, shu shifokorlarga Ishlaringiz ketdi, ishlar ketdi. Parhez qildim. Fibroskanim 59 dan 35 ga tushdi. Mamnunman bu yoqqa kelganimdan, xato qilmagan ekanman. Yaxshi shifokorlarga ham rahmat, hammalari muomalalari ham yaxshi. Birinchi navbatda kasallarning kayfiyatini ko'tarib, ruhan kuch berishadi. Shunisi menga juda ma'qul bo'ldi. Shifo izlab yurgan bemorlar bo'lsa, maslahat beraman, shu Family Doctors M'ga kelib, shu yerda lecheniya olishsin. Ko'ngillari to'q bo'lib, shifodan o'zlari bahramand bo'lib ketishadi inshaalloh, Xudo xolasa.